أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bugünkü dersimiz 6. ders Ahmet'nin tuncu Kur'an dersi. Bugünkü dersimizin asaslı temisi Kur'an okuşunun edepleri doğrusunda. Bu hafta mekteplerde okuş başlandı. Ahmet nayet hoşal halda mektepke bardı. Ahmet'nin ustazı imamlık kılıdığan mescidin Kur'an kursu bulup, yeni okuş mevsimi bilen birlikte Kur'an dersimi başlangan edi. Ahmet Kur'an okuşunu öğreniş üçün mescitteki tuncu dersine geldi. Ahmet'nin birlikte Kur'an öğrendiğin dostlarımı buldu. Kur'an dersi başlaştığım burun ustaz Ahmet'ten sordu. Balam, men ötkende kütüphanada sana Kur'an Kerim'nin qandaq kitap ekanligini so'zlab bergan edim. Deb baqina Kur'an Kerim kimning so'zi deb so'rabdi. Allohning so'zi deb javob berdi Ahmet. Kur'an Kerimni Alloh qaysi payg'ambarga tushirib bergan deb so'radi. Muhammad alayhisalomga deb javob berdi. To'g'ri javob berding. Qaysi farishta elib tushgan deb so'radi. Jibril alayhisalom deb javob berdi. Maşallah, unutup qalmabsan. Bugün biz Kur'an Kerim o'qishni o'rganishdan avval Kur'an Kerim o'qishninki axloqini o'rganaylik, dedi ustoz. Hammanglar bilasizlar. O'tgan soatda Ahmet kutubxona moli bilan birlikda kutubxonaga borgandi. Ahmet kutubxonaga berib ustoz bilan birlikda kitoblar to'g'risida, ya'ni Allohning tushirib bergan kitoblari haqida dars o'rgangandi. Şu yerda Allah Teala'nınki insanlar tushirib bergan kitoblari Tevrat, İncil, Zabur ve Kur'an Kerim'den ibaret 4 kitaptı. Muşlarning ichida biz oxirida Kur'an Kerim'ninki qanday kitoblar haqida so'zlab o'tgandik. Shu vaqtda biz Kur'an Kerim'ning Allohning so'zi ekanligini, insonning so'zi emas, balki Allohning so'zi ekanligini, o kitobni Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga 23 yil jarayonida parça holatda Jibril alayhisalomning vasitasiga tushirib berganligini o'rgangandik savolashlar. Endi Ahmetning ustozimi Ahmetdan bu savollarni so'rabdi. Ahmet ham biz to'g'ri javob beribdi. Undan keyin Alloh taolo bu Ahmetning ustozi Qur'on Karimni o'qishninki adablarini, axloqlarini bir o'rganaylik deb mushtimida bugun dars so'zlab berdi ekan. Qarang. Qur'on Karim o'qishning adablari. Birinchisi, Qur'on Karimni faqat Allohning roziligiga erishish uchun o'qishimiz kerak. Yana bizda ixlos bo'lish kerak, deydi. Qur'on Karimni faqat Allohning roziligiga erishish uchun o'qishimiz kerak. Ya'ni bizda ixlos bo'lish kerak, debdi. Qur'on Karimni mayli o'qishni o'rganayotgan bo'linglar, yoki bo'lmasa o'qishni biladigan bo'linglar, qanday qilishimiz kerak? Har vaqt Qur'on Karimni Allohning roziligiga erishish uchun o'qishimiz kerak. Hargizmi boshqalar meni maqtasin. Qur'onni o'qiydigan balakina ma yaxshi o'qiydi ekan deb meni maqtasin. Yoki bo'lmasa Qur'onni o'qish orqali bir mukofot qilishay deydigandek boshqacha maqsadni qilib qolsaqchi, bu ixlos biz yo'qolib ketadi. Ya'ni biz Qur'on Karimni faqat Allohning roziligiga erishish uchun o'qishimiz kerak. İkincisi, tahoratsiz Qur'on Karimni tutish bo'lmaydi. Qur'on Karimni tahoratsiz tutish bo'lmaydi. Shunga hammaylar Qur'onni o'qishdan burun tahorat qilishimiz kerak debdi. Ondan tahorat qilishni bildiganlar bormi deb ustoz o'quvchilardan so'rabdi. Men bilaman ustoz, dedi bir o'quvchi. Avval qo'limizni 3 qatim yuvamiz, ondan og'zimizni 3 qatim chayqaymiz, ondan burnimizga 3 qatim suv olamiz, keyindan yuzimizni va qo'limizni chaynakimiz bilan qo'shib 3 qatim yuvamiz, ondan beshimizga masih qilamiz, oxirida putimizni yuvamiz deb javob beribdi. Shuningdek ustoz mashallah savodishlarning degani bo'yicha hammamiz tahorat olaylik dedi va hammaylar tozliq uyda tahorat qilishga boshladi. Qarang, tahorat qilishning usulini qatimni qaytadan deb beray. Avval qo'limizni 3 qatim yuvamiz, ondan keyin og'zimizni 3 qatim chayqaymiz, ondan burnimizga suv elib, nima qilamiz? Burnimizni chayqaymiz. Ondan keyin yuzimizni 3 qatim yuvamiz, ondan keyin qo'limizni chaynakimiz bilan qo'shib bilaklarimizni 3 qatim yuvamiz. Ondan keyin beshimizga masih qilamiz. Ondan keyin bo'yinlarimizga, quloqlarimizga kayniga masih qilgandan keyin putimizni yuvamiz.
Putimizni yuyamiz. Tahoratimizni oldik ekanmiz. Ya'ni Qur'on o'qishning odatlarining birinchisi nima ekan? Qur'on Karimni faqat Allohning roziligi uchun o'qishimiz kerak ekan. Undan keyin tahorat ilib turib namoz o'qish, Qur'on o'qishimiz kerak ekan. Qur'onni tahoratsiz o'qish bo'lmaydi ekan. Shuni ustoz qanday qilibdi? Butun o'quvchilarning hammasiga tahorat og'zibdi. Hammamiz bir tahorat qilaylik debdi. Shunlar hammaylar tozliq uyda tahorat qilishga boshladi. Ustoz hammaylarni tahorat deb bo'lgandan keyin uchinchisi pokiza kiyimni kiyib turib o'qishimiz, qizlar beshini yepib turib o'qish kerak dedi. Va ba'zi beshi uch qizlargacha yog'liq chegishni buyurdi. Ya'ni Qur'on o'qigan vaqtimizda kiyimlarimiz pokiz bo'lishi kerak, ratib bo'lishi kerak va qizlarcha beshini yepib turib o'qish kerak, beshiga yog'liq chegish kerak deb shuni buyurdi. Qur'on o'qishning 3-chi odatlari mana shu. To'rtinchisi Qur'on o'qishdan burun tishni misvaklash yoki cho'tlash kerak deb ustoz misvakini yanchiqdan ilib qanday ishlatishni ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni Qur'on o'qishdan burun ya tishimizni cho'klashimiz kerak yoki bo'lmasa misvak ishlatib pokizlashimiz kerak. Qur'on Allohning so'zi bo'ladi. Qur'on o'qigan vaqtimizda biz Qur'on oyatlarini narimizda o'qiymiz, og'zimizda o'qiymiz. Shuningdek, og'zimiz nihoyat pokiz bo'lishi kerak. Ağzımız pokiz bo'lishi kerak, pokiz puraydigan bo'lishi kerak. O chog'da o'qigan Qur'onimiz texim yaxshi bo'ladi. Shuningdek, Qur'on o'qiyotgan vaqtimizda Qur'on o'qishdan burun cho'qim tishimizniki, og'zimizniki tozaligiga diqqat qilishimiz kerak. Mana bu misvakni nurg'unlaringlar bilishingiz mumkin. Bu misvak shu erik daraxtiniki yog'ochlarni yasaladi. Bu nihoyat foydali, tishimizga nihoyat foydali, mikroblarni o'ldiradi. Tishimizni oqatadi, tishimizni quritib ketishining oldini oladi. Bu misvakning alohidaligi. 4-inchisi qana qilganmiz, tishimizni tozalaydi ekanmiz. Ustoz 5-inchisi pokiz yerda Qur'on o'qish kerak debdi qaranglar. Pokiz yerda Qur'on o'qish kerak. Hojatxonada, maynat yerlarda Qur'on o'qish bo'lmaydi. Biz Qur'on o'qiyotgan bu masjid hozir nihoyat pokiza. Bundan keyin masjidni maynat qilib etmanglar debdi. Ya'ni Qur'on o'qiydigan yerimiz pokiz bo'lishi kerak ekan. Bunda hojatxonalarda, axlatlarning yo'llarida, maynat yerlarda uchun najosat yerlarda Qur'on o'qishga bo'lmaydi. Shuningdek, Qur'on o'qiydigan yerlarimiz mayli masjid bo'lsin, mayli Qur'on kurslari bo'lsin, mayli uyimiz bo'lsin, shu Qur'on o'qiydigan yerimizdagi tozaligiga nihoyat diqqat qilishimiz kerak. Maynat yerda o'tirib Qur'on o'qimasligimiz kerak. Buna diqqat qilinglar. Ustoz yana debdi, 6-inchisi Qur'on o'qiganda mayli o'ltirib o'qiylik, mayli o'rtirib o'qiylik, qiblaga oldimizni qilishimiz kerak debdi. Qiblaga oldimizni qilishimiz kerak. Qibla deganimiz Allohning uyi bo'lgan Ka'ba taraf. Ka'ba degan shu Allohning uyi bo'lgan Ka'ba taraf dedi. Va hammalarga qiblani ko'rsatib, qiblaga qaratib o'ltirg'izib qo'ydi. Ya'ni Qur'on o'qishdan burun qanday qilishimiz kerak ekan? Qiblaga qarab o'qishimiz kerak ekan. Namozni qibla qarab o'qiymiz shunda, qo'shniga o'xshash Qur'on o'qigan chog'dami qiblaga qarab o'qisanglar texnik ko'p savob bo'ldi. 7-inchisi Qur'on Karim o'qishdan burun a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish kerak dedi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim deb Alloh taolo Qur'on Karimni o'rgatadi. Ya'ni buning ma'nosi nima desanglar, Allohning dargohidan qo'g'lana qilingan shaytondan Allohga sig'inib panoh tilayman deganlik. Ya'ni Allohning dargohidan qo'g'langan shaytondan Allohga sig'inib panoh tilayman deganlik. Undan boshqa Qur'on o'qishdan burun Bismillahirrohmanirrohim deyishimiz kerak. Ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim deb turib o'qishni boshlashimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohimning ma'nosi nima desanglar, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan. Ya'ni Rahman degan shafqatlik, Rahim degan mehribonni tarjima qildi. Ya'ni Rahman, Rahim bo'lgan bu Allohning ismi. Rahman va Rahim bo'lgan Allohning ismi bilan boshlayman deganlik. 9-inchisi Qur'on Karimni go'zal ovoz bilan o'qish kerak. Qur'on o'qiyotgan chog'da qalaymiqan ovoz chiqarish bo'lmaydi debdi. Qur'on Karim o'qigan vaqtimizda amal va nihoyat go'zal ovozimiz bilan nihoyat mo'liq holatda o'qishimiz kerak. Qur'onni vaqirab, chaqirab, har xil harakatlar bilan ovozlar bilan anda o'qisak-chu Qur'onga bo'lgan hurmatsizlik bo'ladi. Ba'zi bolalar Qur'onni azroq ulug' o'qib desa vaqirab ketadigan, laqib bo'sh o'qib desa qilib g'ingshib nima deganini bilgili olmaydigan, ashundaq bir ovozni qo'yadiganlar bor. Ya'ni Qur'on o'qigan vaqtimizda
ovozimizni chiroyli chiqarib, dona holatda o'qishimiz kerak. Bizning yanimizda o'tirib Qur'on Karimimizni anglagan kishi undan huzur oladigan bo'lish kerak. Shuningdek, Qur'on Karim o'qigan chog'da chiroyli ovozinglar bilan normal holatda o'qishga tirishinglar. Yine chiroyli bir ahvolda o'qishga tirishinglar. Yani qalaymagan bir ovoz chiqarib, so'zmaydigan yadbek odamga suzib, yoki bo'lmasa ba'zilar noitim tez o'qiydi. Nima deganini bilgili olmaydigan darajada tez o'qiydi. Buningdan bek odam huzurog'i bo'lmaydi. Shuningdek, o'qigan vaqtda qana qilamiz, oldirmay, normal holatda, normal ovoz bilan, go'zal bir ahvolda chiroyli o'qish tirishimiz kerak. O'ninchisi Qur'on Karimni hurmat yuzasidan ustun yerlarga qo'yish va yerga qo'ymaslik kerak. Qur'on Karimni hurmat yuzasidan ustun yerga qo'yishimiz kerak. Shu kitobchasi qo'ygan vaqtda shu kitobchasining eng ustidagi yerga Qur'on Karimni qo'yamiz. Qur'on Karimni yerga past yerga qo'ysak bo'lmaydi. Qur'on Karimning ustiga boshqa narsani qo'yish bo'lmaydi. Qur'on Karimning ustiga mayli qalam bo'lsin, mayli qopchiq bo'lsin, mayli boshqa kitoblar bo'lsin, ya'ni Qur'on Karimning ustiga hech qanday bir narsa qo'yish bo'lmaydi. Ashta deb turib, ustoz qana qilib desanglar, bir savodoshniki Qur'onining ustiga qo'yilgan hikoya kitobni elevatdi deydi. Shu sinfda bir savodoshi qana qilib ekan to'q, Ahmadning bir savodoshi Qur'onning ustiga bir hikoya kitobni qo'yib qo'yibdi ekan, qanday ustoz Qur'onning ustida kitobni, hikoya kitobni Qur'onning ustiga qo'ysam bo'lmaydi debchi, ba'zi elib etibdi. Ya'ni Qur'on Karim nihoyat ulug' kitob. Allohning so'zi. Buning oldiga o'tadigan kitob yo'q. Shuning uchun buni ulug'lash yuzasidan qanday qilamiz? Ustun yerlarga qo'yamiz. O'qigan vaqtimizni egiz tutib o'qiymiz. Peskimda sangultib qo'yib, Qur'onni o'qisak bo'lmaydi. Ustun tutib o'qiymiz. Ondan keyin ustiga boshqa narsani qo'ymaymiz, Qur'on Karimni. Ondan keyin uningdan boshqa hurmat yuzasidan Qur'on Karim tarafga putimizni qilib, putimni suzib qo'yib o'ltirib, yetib qisaqchi Qur'onga hurmatsizlik bo'ldi. Shuning uchun Qur'onni bu Allohning so'zi bo'lg'ashqa nihoyat hurmat qilishimiz kerak. Qur'on Karimga bo'lgan hurmat, endi nima? Alloh qilingan hurmat bo'ladi, chunki bu Allohning so'zi. 11-si Qur'on o'qiyotganda Allohdan qo'rqqan holatda o'qishimiz kerak. Qur'on o'qiydi deb qalayimqan gap qilishga, qalayimqan ish harakatlarni qilishga bo'lmaydi. Ya'ni Qur'on o'qiyotgan chog'da Allohdan qo'rqib turib o'qishimiz kerak. Allohning so'zini o'qiyman men deb turib o'qishimiz kerak. Qur'on o'qiydi deb uningga gap qilib, buningga gap qilib, kulib, o'ynab, boshqa qalayimqan harakatlarni qilib qilsaqchi, Qur'on qilingan hurmatsizlik bo'ladi. Shuningcha Qur'on o'qiyotgan vaqtda qilamiz, Allohdan qo'rqqan holatda o'tirib, jimit o'tirib o'qiymiz, qalayimqan gap qilmaymiz. Birisi kelib Qur'on o'qiyotgan chog'da gap qilib, uni Qur'onini buzmaymiz, qalayimqan ish harakatlarni qilmaymiz. Shunday qilsak biz Qur'onniki adabini saqlagan bo'lamiz. 12-si Qur'on Karimni to'g'ri tajvid bilan ma'nosini tafakkur qilib turib o'qishimiz kerak. Sizlar buni hozir qilolmaysizlar, ammo buni bilib qilishinglar kerak deb ustozi. Ya'ni Qur'on Karim o'qigan vaqtda to'g'ri o'qishtirishimiz kerak, zir-zavarlarga diqqat qilishimiz kerak, tajvid qoidasiga diqqat qilishimiz kerak. Ondan keyin ma'nosini bilsak, ma'nosini tafakkur qilib o'qishimiz kerak. Ya'ni sizlar hozir balkim shu savodashlarning ichida Qur'on Karim to'g'ri qo'yadiganlar bo'lishinglar mumkin, tajvidlar qo'yadigan bo'lishing mumkin, ammo tajvidlar qo'yamaydiganlar bo'lishinglar mumkin. Nurg'ulringlar ma'nosini tushunamsizlar, tushunmaysizlar. Shuningcha buni keyin arabcha o'rgangan vaqtinglarda ma'nosini tushunadigan bo'lasizlar. Yoki bo'lmasa Uyg'ur tarjimasiga qarab turib birlashtirib o'qigan vaqtinglarda ma'nosini bila olasizlar. Shu hozir buni sizlar qilolmasanlarmi, keyin cho'ng bo'lgancha diqqat qilinglarki, Qur'on Karim o'qigan chog'da cho'qim to'g'ri o'qishimiz kerak, tajvidlar o'qishimiz kerak, ham ma'nosini tafakkur qilib o'qishimiz kerak. Qur'on Karimda Alloh taoloninki shu jannatdan xush xabar bergan, shunday yerga kelgancha Allohga rahmat etib, shukr etib, jannatni tilab duo qilib, undan keyin Allohning g'azab nafratlariga kelgan do'zaxninki nimasi anlatgan yerlar qasqina qilamiz, do'zaxdan panohlik tilab, Allohga duo qilib, shunday o'qishimiz kerak. Sajda qilgan kelgancha sajda qilib, duolar kelgan yerda duo amin deb duo qilib, shunday o'qisak biz Qur'on Karimni to'g'ri o'qigan bo'lamiz. Qur'on Karimni haqiqiy o'qigan bo'lamiz.
13-si Qur'on yirtib etmesi kerak. Agar yirtilib ketsa tashib etish bo'lmaydi. Shu Qur'on-Karimdagi asranglar yerga tushirib etmanglar deb ustozi. Qaranglar, Qur'on-Karimni yirtib etsak bo'lmaydi. Qur'on-Karim Allohning so'zi. Bu Qur'on-Karimni o'qigan vaqtimiz uchun varaqlarni oldirmay etib nəhayət diqqət qılıb oxuşumuz kerak. Başqa kitaplarni o'qigandek andaq qo'pollik bilan yetib bo'lamdi, qat'iy bo'lmaydi. Yetilib ketgan varaqlarni tashlab etsak bo'lamdi, hargiz bo'lmaydi. Tashlab etsak Allohningki azob uchrab qilishimiz mumkin. Shuningdek, Qur'on-Karimni bek asrashimiz kerak. Yerga tashlab etsak bo'lmaydi. Asan Qur'on-Karimdan ko'pincha qanday nuqtada askrab ketadi desa, qo'ldan yerga tushib ketib, jo'zini to'psin yerga tushib ketib, shu Qur'on-Karimni asrash ahamiyat bermagan deb tushib ketib, nurg'un qurollar işte nim bo'ladi. Halaqay ajrab ketadi. Qarang, madam Qur'on qaranglar, madam nima qilib desanglar, ajrab ketgan Qur'on-Karimlarni to'plab, shundoq remont qilib masjidlar taqtidi ekan. Bu odam shu Turkiyaning xabari chiqqan bir odam ekan, xabarlardagi qo'ydim rasmini. Aşı masjidlarda, Qur'on kurslarida ajrab ketgan Qur'onni, yetib ketgan Qur'on-Karimlarni hammasini to'plab akilib uyida Alloh rizosi uchun qanday qilib kelsanlar, hammasini chaplab, qaytadan tiplab, ashunda qilib remont qilib, yanglab, ashunda qilib qaytarib berdi egalariga. Muallim ben bu resimni ko'rib, qo'ldagi chaqmog'im men ko'ydirib deb o'ylab qoldim men. Yo'q, bu odam ashunda savob qozinaman deb Qur'on-Karimni ashunda buzilib ketgan, yitib ketgan Qur'on-Karimni remont qilgan ashunda odamga. Ya'ni biz o'zimizning Qur'on-Karimni qanday qilamiz? Başqalarına qilib bermasakmi, hech bo'lmasa o'zimiz asraymiz. O'zimizning Qur'ondan ajrab ketib qolsa, yetib ketib qolsa, chaplab, joyiga nim qilib, ajna asrab ishlatishni bilishimiz kerak, ha? Andan keyin Qur'on-Karimning ichiga qalamga xat yozmanglar vallah. Qur'on-Karimni qalamga sizni ichiga xat yozib qilish qat'iy bo'lmaydi. Ya'ni Allohning so'zining ustiga boshqa so'z yozish bo'lamdi, hariz bo'lmaydi, ha? Alisa, şu Kur'an'a ama yakim de bir belge koysa bulamdı. Ha, o belge qilib qo'ysanlar bo'ldi, lekin xat yozish bo'lmaydi, ha? 14-si boshqalar Qur'on o'qiyotgan chaqda qalaymaqan dunyo paranglarni qilmasdan jim turib anglashimiz kerak. Ya'ni boshqalar inimizni Qur'on o'qiyotgan chaqda biz qalaymaqan gap qilmay jim o'tirib anglab o'zimizning ishni qilsak bo'ladi. Ya'ni Qur'on o'qiyotgan chaqda gap qilmay jimmi o'tirib anglash bu bizga nisbatan vojib, ha? Buna diqqat qilinglar. Ya'ni o'chinglar Qur'on o'qiyotgan chaqda yoki bo'lmasa Qur'on o'qiyotgan bir so'rovni berib qolgan vaqtinglarda voy Qur'on o'qiydi deb jimmi turinglar. Masalan, tarovih namoziga berib qolsak, Ramazonda jamoat qo'ydigan namozga berib qolsak, kichik bolalarning ba'zi paranglaridan namoz buzilib ketadi. Boshqalar namozdagi nimani ololmaydi, huzurni ololmaydi. Shunashqa sizlar diqqat qilinglar bolalar. Endi sizlar manglar diniy darslarni o'qiyotgan, Qur'on o'qiyotgan bolalar bo'lgandan keyin biz Qur'on o'qiyotgan vaqtda, namoz o'qiyotgan vaqtda qarang sanmay jimmat o'tirib, shuniki hurmatni saqlashni bilinglar, ha? 15-si ustozlar debdiki, Qur'on-Karim o'qishni ertagan oqshomdan davomlashtirish kerak. O'qimay tashlab qo'yish bo'lmaydi debdi. Qur'on-Karimni o'qishni ertagan oqshomdan davomlashtirish kerak. Agar Qur'on o'qishni o'rgangandan keyin o'qishni tashlab qo'ysanglar, Qur'onni sizlarni tashlab qo'ydi. Qur'onning hidoyatidan ayrilib qolasizlar debdi. Ya'ni Qur'on-Karim hidoyat kitobi. Alloh taolo shu Qur'on-Karim o'qigan kishiga o'ylamagan yerdan hidoyatlarni beradi. To'g'ri yo'lni ko'rsatib qo'ydi. Xato yo'ldan qaytardi. Ya'ni bu Qur'on biz uchun bir hidoyat, biz uchun bir nur. Endi bu Qur'onni o'qishni o'rganib bo'lgandan keyin tashlab qo'ysaqchi, kunlab o'qimay, hatlab o'qimay, shu esi kelgancha qo'lga olib o'qib qo'ysa qanday bo'ladi? Bu Qur'on-Karim bizni tashlab qo'ydi. Agar biz tashlab qo'ysak, Qur'on-Karim bizni tashlab qo'ydi. Qur'onning hidoyatidan ayrilib qolamiz. Shunlashqa har kuni ozdan bo'lsa-mu, ozdan bir ikki sayfadan bo'lsa-mu Qur'on o'qishni davomlashtiringlar bolalar. Shundan darsniki mazmunim tugadi. Endi men sizlarni o'qitib boqay, bir boshdan o'qib tahlil qilib chiqaylik bolalar.